Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. May xavsi kuzatib borayotganlar. Bugungi video avzor Yakkasaroy tumanida joylashgan Dream House domlaridan bittasi, sifatli qurilgan dom, 10 qavatli, 7-chi qavatda joylashgan 3 xonali Eurolyuks kvartira. Bu hovlining ko'rinishi, hovlida fontan joylashgan, bisetkalar va bolajonlar o'ynash uchun detskiy plashchatkasi bor. Parkovkadan muammo yo'q, mashina qo'yishga joylari bemalol. Endi kvartiraga kiramiz, video obzori davomini kvartirada davom ettiramiz. Plashchatkada 4 ta kvartira joylashgan. Shu kvartiraga kiramiz. 10 qavatli novostroyka domi 7-chi qavatida joylashgan 3 xonali kvartira 105 kvadrat metr maydon tashkil qiladi. Sifatli remontdan chiqqan. Bu joyda prixoshka va o'ng tarafda umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Kuxnada va sanuzellarning ichida ko'plab pollar o'tkazilgan. Bu joyda zal va oshxona. Studiyaviy variant bitta yaxlit xonaga aylantirilgan. Oshxonani ko'rinishi devorlariga atachenta ishlatilgan, italyanski atachenta tozasi. Va bu joy zalni ko'rinish. Oshxonada ovqat pishirilganda zalga hidi chiqmasligi uchun mana shunaqa yaxshi mushni vichkalar o'rnatilgan, yaqinroq ko'rsataman. Ya'ni ovqat pishirilganda bu vichkalar yoqib qo'yiladigan bo'lsa, zalga hidi chiqmaydi. Bu joyda ikkita spalniya komnata bor, chap tarafda bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona va o'ng tarafda ota-onalarga mo'ljallangan spalniya komnata. Bu spalniyaning ichida alohida garderob uchun ajratilgan joyi bor va alohida yuvinish xonasi bor. Joyda bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Demak, bu kvartira Yakkasaroy tumanida joylashgan 3 xonali kvartira. 10 qavatli novostroyka domi 7-chi qavatida joylashgan Dream House tomonidan qurilgan sifatli dom. Umumiy kvadraturasi 105 kvadrat metr. İkkita sanuzel bor, mebel va texnikalar bilan jihozlangan shu holatda sotiladi. Narxini opisaniga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar bo'lsa 99 856 786 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.